Bismillahirrahmanirrahim. Baragasini bersin akalar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan bitta auksion qilamiz. O'zim haydab yurgan Lisa L8 Max'imni sotuvga qo'yapman auksion orqali. Xudo xolasa, kimga nasib qilsa ham buyursa akalar. L9 bilan nima farqi bor deb ko'pchilik so'raydi. Hozir tashqarisida ikkita farqi bor. Bittasi 13 yoki 13 sm sal uzunroq bo'ladi. L9 atigi bir qarish degani bu va podnomeri tepada bo'ladi L9 bo'ldi. Boshqa farqi yo'q. Ichiga keladigan bo'lsak, ichi ham bir xil, uzr sal bardakroq, 3 qatorli bo'ladi. L8 ham, L9 ham 3 qatorli bo'ladi. Va bu atamankasi bo'lmaydi, nima, stoli bo'lmaydi va bu L8 Max'da nimasi yo'q, ultrasida bor-u, xolodilniki yo'q. Bo'ldi. Shuni o'zi. Xo'p, o'zimning nomimda, aka avtomobillar, o'sha avtomobil L8 Max'i master akkauntlar o'zimning nomimda. 5913 kilometr yurgan. Bunda ham o'sha polni master akkaunt qilingan. Har bittasida YouTube deysizlarmi, mana App Store bor. Xohlagan programmalarni yozishingiz mumkin va telefonni ham boshqarishingiz mumkin avtomobillar. Cho'tka qilib qo'yganman, olgan odam maza qilib minadi, xudo xolasa, baraka topib minadi akalar. Nimaga sotaman deysizlarmi? Endi har bitta tadbirkorga oborotiga pul kerak, shu sababli pul kerakligi uchun sotuvga qo'yapman. Faqat shu auksion orqali kim ko'p narx bersa o'shanga sotamiz. Faqat noto'g'ri tushunmaysizlar degan umiddaman. Xo'p, faqat 50 mingdan kam yozmanglar, iltimos qilaman. Sababi bu avtomobil o'zi paytida 63 ming, 62 ming dollar sotilgan avtomobil. Yili 2023, ko'rib turganingizda 5913 kilometr yurgan. Nahadu kim olsa ham maza qilib, xudo xolasa baraka topib haydaydigan mashina akalar. Joningiz sog' bo'lsin, xudo xolasa kommentariyada nech pulga olishinglarni kutib qolaman. Faqat iltimos insof bilan yozinglar.